Bismillah, hammaga assalomu alaykum, archalar olamining kuzatuvchilari. Mana, Xudo xohlasa, Yevropa davlatlaridan yana bir yangi archalarimiz, yangi xilma-xil ko'chatlarimiz kirib keldi. Inshaalloh, Xudo xohlasa, archalar olami yangilik qilishda и arzon sotishda davom etadi. Xudo xohlasa, mana fascinga archalar, Glauca globosalar, goldlar keldi. Mana, Xudo xohlasa, Tuya Gold, шарики, Tuya Gold пирамидальный lari. Inshaalloh, archalar olamida nafaqat sifat, и narx ham juda katta rol o'ynaydi. Xudo xohlasa, bizdagi narxlar eng arzon, eng zo'r narxlarda chiqarib berishga harakat qilyapmiz. Mana bu yerda ko'rsating, mana Glauca globosalarni qaranglar. Juda chiroyli holatda hammasi, inshaalloh, mana. Bular landshaftlar uchun, chiroyli manzarali joylar uchun juda chiroyli turadi, Xudo xohlasa. Bu yoqda mana, inshaalloh, Pixta Normandiya mana. Bu ham Gollandiyadan olib keldik. Xudo xohlasa, ularimizni ham shu оптом ga ham, donaga ham bir xil narxda qilib chiqarib beryapmiz. Bu yoqda Glauca globosani kichikroq variantdagilari ham kelgan. Inshaalloh, hozircha штук imiz bor. Telefon qilib bog'lanaverasizlar. Inshaalloh, arzonroq chiqarib beramiz. Bu yoqda Super Blue Americano mana tugab qoladi bunimizdan. Mana shu holatda juda sifatli, juda сочный holatda mana. Ranglari ham, sifatlari ham juda go'zal holatda keldi. Bularda ham o'sha narx, chiroyli holatda arzon narxlarda chiqarib beramiz. Inshaalloh, bizni kuzatishda davom etinglar, qo'llashda davom etinglar. Подписка, лайк.